Siz tasvirda ko'rib turgan mazkur yer osti suv olgich qudug'i berketish moslamasisiz qolganiga ancha vaqt bo'lib qoldi. Qorong'uda juda ko'plab yo'lovchilar bu yerga yiqilib, shikast yetganiga ko'p bora guvohi bo'lganmiz, deyishmoqda mahalliy aholi vakillari. Bundan tashqari, avtomashinalarning g'ildiragi ham bu chuqurlikka tushib ketmasligiga hech kim kafolat bera olmaydi. Farg'ona shahar favqulodda vaziyatlar boshqarmasi birinchi yong'in qutqaruv qismi hamda suv oqova xodimlari ishtirokida o'tkazilgan profilaktika tadbirlari ham hududdagi shu kabi muammolarga qaratildi. Olib borilgan profilaktika ishlari asnosida shahar suv oqova xodimlari tomonidan maxsus ro'yxat shakllantirildi va berkitish moslamasi bo'lgan shu kabi quduqlar bo'yicha bayonnomalar tuzildi hamda tegishli mas'ullarga taqdim etildi. Ma'lumot o'rnida bugun Farg'ona shahri hududida aynan mana shunday 464 ta yer osti suv olgich quduqlari mavjud. Biroq ularning sozligi qay darajada? Favqulodda holat sodir bo'lgan chog'da ulardan to'liq foydalanish mumkinmi? Shu kabi muammoli holatlarning oldini olish bo'yicha o'tkazilgan tadbir natijasida 106 ta nosoz yer osti suv olgich quduqlari aniqlanib, ta'mirlash ishlari olib borildi. Har yilda ikki marotaba to'liq o'rganib chiqamiz. Mana ko'rib turibsiz, hozirgi kunda nosoz gidrantlarimiz ham bor. Xodimlar tomonidan asfalt ostida qolib ketgan mana shu gidrant ochib, soz holatga keltirildi. Bu belgi shu yerda yerosti suv olgich qudug'i borligini bildiradi. Targ'ibot ishlarida aynan mana shunday belgilar ham yangilandi. Zero kuzatilishi mumkin bo'lgan favqulodda holatga har taraflama tayyor bo'lish zarur.